Joylarda maktab bu madaniyat, ma'rifat uçağı hisoblanadi. Ta'lim uçağı hisoblanadi. Shunday ekan sizning yuzingizga qarab maktabga baho beradi. Maktab direktori agar zo'r bo'lsa, maktab direktori o'z ustida ishlasa, men ishonaman. O'sha maktabning o'sha qishloqdagi, mahalladagi, hududdagi o'rni juda yuqori bo'ladi, beqiyos bo'ladi. Va bu maktabni hamma faxr bilan tilga oladi, g'urur bilan tilga oladi. Bu maktabni bitiruvchilari bundan g'ururlanadi. Shuning uchun maktab direktoriga juda ko'p narsa bog'liq. Sizni xalq ishonib, maktab jamoasi sizga ishonayotgan ekan, siz qo'rqmasligingiz kerak. Siz olg'a intilishingiz kerak. Sizni niyatingiz pok bo'lish kerak. Yo'lingiz oq bo'lish kerak. Shundagina siz maktab kollektiviga haqiqiy yo'lboshchi, haqiqiy sardor bo'la olasiz. Agar maktab direktori o'zining ustida ishlamasa, o'zining yurishiga, o'zining turishiga, o'zining ishiga tanqidiy baho berib, xulosa qilib, yangilikka intilmas ekan, yangi-yangi fikrlarni ilgari surmas ekan, o'qituvchi kollektiv ichida ham uning obro'si bo'lmaydi. O'qituvchining ichida obro'si bo'lmagan maktab direktori esa bu maktabni kasod qiladi. Bu yerda bitirgan maktab o'quvchilari ham oiladagi bilim bilan, oilaning ta'siri bilan ko'p narsalarimiz aytilgan gaplar bo'lmaydi. Shuning uchun hurmatli direktorlarimizga juda katta ishonch bilan aytayapman. O'zini bugun sardorligini ta'minlash kerak, o'zini rahbarligini ta'minlash kerak. Hech narsadan qo'rqmash kerak. Maktab o'qituvchilarini faqat ta'lim, tarbiya berishga yo'naltirish kerak. Qolgan ishlar sizda o'rinbosar bor. Ya'ni xo'jalik ishlari bo'yicha supurish, sidirish, tozalash, ta'lim, tarbiyaga mutlaqo javob bermaydigan masalalar. Ularni ishlating. Ikkinchidan, maktabingizda masalalardan qo'rqmasdan moliyaviy masalalar bo'ladigan bo'lsa, moliya bo'limlarida oldiga ko'ndalang qo'ying. Sektor rahbarlaringizga, ayniqsa hokimlar xalq ta'lim bo'limining mudiri bilan babbaravar javob beradi. Mudiri degan siyosat ketyapti. Hokimning oldiga masala qo'ying. Bo'lmaydigan bo'lsa viloyat hokimining oldiga masala qo'ying. Yechib bermaydigan bo'lsa. Siz qo'rqmashingiz kerak. Siz o'zingiz o'rnak bo'lishingiz kerak. Mana men maktablarga juda ko'p kiryapman. Keyingi paytda kechagi sovuqlarda kirdik. Ayrim maktab direktorlari o'ziga bino qo'yib, qo'l ostidagi 10 ta, 15 tagacha umumiy ishlar bilan javob beradigan farrosh, kechigar va shunaqa hamma xodimlari bor, elektrik hattoki. Ular bilan umuman shug'ullanmagan. O'zi maktabga, o'zini hurmat qilgan maktab direktori 8 da dars boshlandimi, 8 yarimdami, soat 9 dami, 15 minut oldin ta'lim muassasasiga kelish kerak. O'zi o'rnak bo'lish kerak. Maktab direktoriga juda ko'p masalalar bog'liq. Siz direktor bo'lib o'zingizni shunday joyga qo'yib qo'ysangiz, ertaga men aminman. Sizdan o'rnak olib barcha o'qituvchilar o'zgaradi. Barcha o'qituvchilar sizni qilgan ishingizga taqlid qilib, o'zining ustida ishlay boshlaydi. Va albatta, maktabning ko'rsatkichlari eng asosan bolalarning bilim olishi yuksaladi. Bu bolalardan ota-onalar xursand bo'ladi. Shuning uchun maktab direktori eng asosiy kuchdir. Davlatimiz rahbari juda to'g'ri aytdi. Viloyat, shahar, tuman xalq ta'lim bo'limlari bugun kerakmi degan masala qo'ydilar. Menda ham shu savol bor. O'rgandik, lekin nima ish qilayotganligini hech kim bilmaydi. Ayrim joylarda faqat borib, kallani qotirib, faqat pul yig'ish bilan yoki safsata bilan shug'ullanadi. A yo'q bo'lsa-chi? Hech narsa qilmaydi. Metodist deydi. Metodist bilan gaplashsangiz, metodist nima ish qilishini bilmaydi. O'zini ustida ishlamagan. Qaysi nimani ishlatsan, nimani ommalashtiryapsan? Qaysi maktabni tayanch maktab qilib oldin? Nima qilding o'zingning yo'nalishing bo'yicha deb savol bersak, hech qanaqa javob yo'q. Xalq ta'lim bo'limi nima ish bilan shug'ullanadi? Mayli aralashma, hech bo'lmasa maktabni masalalarini qo'ygin. O'sha tumanlarda eksploatatsiya bo'limlari bor. Ular nima ish bilan shug'ullanyapti? Shuning uchun bu masala juda jiddiy masaladir. Hurmatli o'qituvchilarga murojaat qilmoqchiman. Hech narsadan qo'rqmash kerak. Faqat
yo'lini oq deb bilsa, yaxshi fikrlab, niyatini oq qilsa, hamma narsasi bo'ladi. O'zini ustida ishlasa. O'qituvchi ikkinchi ona, o'qituvchi ikkinchi ota hisoblanadi. U bola oilada ko'rgan narsasi va maktabda ko'rgan narsasi fundament hisoblanadi. Shu fundament baquvvat bo'ladigan bo'lsa, unga necha etaj bino qursak chidaydi. Agar u fundament sayoz bo'ladigan bo'lsa, faqat ko'chadagi oldi qochdi gaplar uning fundamenti shuni ko'tara oladi. Boshqa bazaviy ilmlarni uning fundamenti unga chidash bermaydi. Biz shu maktabda qanday bolani tarbiyalagan bo'lsak, xuddi shu narsani biz o'zimizni jamiyatimizda ko'ramiz va nolaymiz. Bu bola unday, bu bola unday, bunday bo'lganiga kim aybdor? Birinchi navbatda biz aybdor, siz bilan biz, uning ota-onasi bilan birgalikda aybdormiz. Shuning uchun faqat izlanishimiz kerak. Har bir bolaga alohida individual yondashib, ularni ham o'rgatishimiz kerak. O'rganmaydigan, bilmaydigan bola yo'q. Faqat o'rgatolmaydigan, o'qitira olmaydigan jamiyat bor, o'qituvchi bor. Agar biz hammamiz bor mehrimizni berib yo'lini izlasak, buni ham yo'li bo'ladi. Va albatta bu amalga oshadi. Yana bir masala. Hurmatli ota-onalarga murojaat qilmoqchiman. Ota-onalarimiz ham maktabni yomonlashdi, yuqorida ham aytdim, bas qilish kerak. Nima uchun? O'qituvchini yomonlashdan oldin asos bo'lish kerak. Siz, men hammaga aytmoqchiman. Hurmatli ijtimoiy tarmoqda yozayotganlar, menga bir yozayotganingizni tahlilingiz bilan yozing. Balanchani gapini eshitib, balan maktablar bunday ekan, unday ekan deb yozadi. Yo'q. O'qituvchi unday ekan, bunday ekan deb yozadi. Yo'q, unaqa emas. Siz boringdagini, u sizning o'g'lingiz maktabda o'qiyotgan bo'lishi mumkin. Nabirangiz maktabda o'qiyotgan bo'lishi mumkin. Maktabga yozishdan oldin maktabga tashrif buyurganmisiz? Maktab jamoasi bilan fikrlashganmisiz? O'zingizning o'g'lingizga, nabirangizga qanday fanlarni o'zlashtirayotganligi bo'yicha ochiq darsga kirib o'tirganmisiz? Hamma sinflarimizda ochiq darslar bor, to'g'rimi yo'qmi? Kirsangiz, oxirgi partada o'tirishingiz mumkin. Hech kimga xalaqit bermasdan qo'lingizga bloknot olib, qani meni farzandimni chiqar qani doskaga, qanday bilim beradi desang, sizni farzandingiz chiqaradi. Oldindan kirib iltimos qo'ysangiz, u qanday o'zlashtirdi? O'qituvchi qanday ishlayapti ekan? Ularni tahlil qiling. Keyin o'qituvchiga o'zingizni takliflaringizni bering. Ota-onalar yig'inlarida, ota-onalarni komissiyasining yig'ilishlari bor. O'shanda qatnashingda fikrlaringizni ayting. Umuman harakat qilmasa, undan keyin siz tahlil bilan, faktlar bilan unda yozib chiqing. Birovni gapini ko'chirib olmasa, unga taalluqlidir. Jamiyatimizda yaxshi o'qituvchilar, yaxshi maktablar juda ham ko'p. Lekin sizda nima haqqingiz bor? Bitta o'qituvchini, bitta maktabni yo boshqani tizimni yomonlashga haqqingiz yo'q. Oldin o'zingiz borib o'tiring. Hamma ota-onalar maktabga borsin. Bolasidan so'rasin. O'qituvchi bilan bir haftada bir marta muloqot qilsin. Oldin kundalik orqali muloqot qilinardi. Baholar kundaligi bilan. Bugun baholar kundaligi yo'q. Bugun telefonda muloqot qiling. Bolangiz haqida so'rang. Oyiga bir marta maktabga boring. Bolangizni darsiga kiring. Bolangiz qanday dars o'zlashtirayotganligini tinglang va o'zingizning yuzingizni bolangizning timsolida ko'ring. Agar shunday qiladigan bo'lsangiz, jamiyat ham, maktab ham o'zgaradi. Ota-onalar mahalla eng katta kuch hisoblanadi. Siz kirganingizdan keyin o'qituvchi ham o'z ustida ishlashga majbur bo'ladi. O'qituvchini maktabni jamoatchilik nazoratga olish kerak ekan. Jamoatchilik nazoratga olganda ham faqat o'zini maktabini, o'zining maktabi misolida bir narsani yozadigan bo'lsa, asoslantirib, ko'rib, muhokama qilib yurmasa undan keyin ko'rish kerak. O'zida o'tirib olib, meni qabullarimni keladi ota-onalar. Qani siz qaysi bolangiz o'qiydi shu maktabda desa, ayrimlar umuman bolasi o'qimaydi. Xo'p, men bolangiz o'qimasgan, qaysi jamoat sifatida qaysi maktabga kiribdin, tahlil qildingiz? Nimani tahlil qildingiz? O'zingiz tahlil qilishga qudratingiz yetadimi? Jamoatchilik boshqa ko'z kelsa, albatta shu maktabda o'zgarish bo'ladi. Bolangizni o'qitadigan
o'qituvchilardan bolangiz to'g'risida tanqidiy fikr so'radingiz mi? Va shu tanqidiy fikrlarni o'qituvchi bilan birgalikda ularni yechish choralarini ko'rdingiz mi? Yo'q albatta. Ko'pchilikda. Bu narsani qilayotganlar ham bor. Ular natijaga erishyapti. Shuning uchun hammamiz bolamizning tarbiyasiga o'qituvchi bilan barobar javob berishimiz kerak. Bir yerda o'tirgan deputatlar ham bugun maktabiga kirish kerak.